Tushunmadim. Zo'ri bo'lib ketibsanmi? Mahallani bolalarini o'zing tiqib qo'yibsan. Xohlashdi, o'ynashdi. Ko'p gapirgandan ko'ra o'ynaymizmi? Давай. Bizning mehmon. Nimada o'ynayapmiz? Pul, mashina, uy farqi yo'q. Menga pul, mul, mashina, uy qiziq emas. Uyingga kiraman, ushlagan narsamni olib chiqib ketaman. Kelishdingmi? Man yutib olsamchi, nimangni tikasan? Xohlagan narsang. Gap yo'q, 7 ga 7 bo'ldi. Oxirgi shans deganda. To'g'ri. Oxirgi shans qoldi. Erkak lafzi bilan erkak. Bugun uyingga o'taman. Uyda bo'lib tur.